Assalomu alaykum barcha barchaga barakot uskanlik yopish kelsinlar sizlar bilan tila bo'ldi. Qadirdonlar, ushbu video roligimiz Andijon avtomashina bozoridan davom bo'ladi, ya'ni 3-chi qismi bo'ladi. Sizlarga ushbu video rolida taqdim etamiz Cobalt'lardi, Nexia 2, Lacetti bor. Nexia 3 Damas hamda Matiz'lardi taqdim etamiz. Videoyimiz qiziq bo'ladi. Yoqsa albatta like bosib kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib qo'yishlaringizni so'rab qolamiz do'stlar. Hamda qadrdon obunachilarimizdan so'raymiz u narsani. Podlitsiya qilib do'stlarga obuna bo'lmaganlarga podlitsiya qilib qo'ysalaringiz bundan juda ham xursand bo'lamiz do'stlar. Videoyimiz qiziq bo'lgan, oxirigacha ko'rasizlar degan umiddaman. Hamda zokit turmagan holda sizlarga yaxshi kayfiyat, tinchlik, sog'lik, xotirjamlik hamisha hamroh bo'lishligini tilagan holda videolarimizni boshlaymiz azizlar. Oxirigacha ko'ramiz. Az dostlar, navbatdagi avtomashinamiz polni navorot qilingan, navorotchini Cobalt bo'ladi. 2015-yil ishlab chiqarilgan, to'g'risi egalari ma'lumotni menga berishdi, men sizlarga yetkazaman. 105 000 km masofa bosib o'tgan, 245-ga 45lik balon qo'yilgan, 18lik saka diskiga, Infinity saka diskiga qo'yilgan. Bu yerda ham salonini ko'rsatsak, oynalarımız Euro'ya çıkardan eken bu, oldu oynalarımız Kinopka'da, Chrome kılınken, o Kinopka'larımız aşıkları poli dermantin kılınken eken. Cobalt yazılı da metal eski nakileki yapıştırılgen, kovruyu, iki kavattan kovruyu bu, çihol. Bar, Mercedes'ten, yok Malibu, Malibu bar koyulgen eken, görüşleye mümkün. Kilimit'te başkar ediyon, numaralarımız hem, hem az Chrome kılınken, audio sistemi, Pioneer koyulgen, iPhone'dan. Zadni kamera hamda video registratorlarimiz Mercedes qaysidir rusumiga mansub rul qo'yilgan, ruldagi knopkalari, polniya salondagi knopkalari hammasi xrom qilingan ekan. Old orqasini ochib bir ko'rsatib o'tamiz siz azizlarga. Navorota lekin g'oyatda chiroyli. Motor holatlarini yaxshi dilar ekan, kraskasi tozdi ekan avtomashinaning. Ekan manzilli motorimiz ABS. Kam ekan shuncha navorotki, ikkinchi pakalini. Metan ustanovka qilingan, akkumulyator holati yaxshi, konditsionerlari. Bor mashinani. Ko'rishimiz mumkin. Chiroyli holatda. 221 stilida adashmasam. Stol fara qo'yilgan, orqasida sabuferlari bor. Hop mana 90 tali temir metan zapaskalarni ochgan imkoniyati yo'q ekan, to'g'ri tushunasizlar. Ushbu avtomashinamizga dokumentlari hamma yo'q, muammosi yo'q ekan, 9100 dollar bo'lar edi deyapti. Xudo xolasa bog'lanib ko'ra hozirroq kamiga teni gaplashishlaring mumkin bo'ladi, lekin navorot xudo xolasa chiroyli qilingan avtomashinaga. Ko'rasizlar, akamning nomerlarini ekranda qoldiraman. Do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz Lacetti, rangi oq, 2011-yil ishlab chiqarilgan, bosib o'tgan masofalari ma'lumotlarini berib o'tamiz albatta. 500 000 km yurdimi aka mashina? 500 000 km yuribdi. Pozitsiya bo'yicha 2-chi pozitsiya bo'ladi bu. Ko'ri chexollari bu, hozirroq qarab olish kerak ekan mashinani. Adashmasam yurishmadi. Barbodiy sistema zavod o'ziniki. Salonda eng kerakli o'zgarishlar polichexol qilingan avtomashinaga. Makoylik grovkalarimiz grovkada albatta. Buni motorlari qanday aka? Yaxshimi? Hadoy holatlari, motor holatlari yaxshi, yo'q ishi yo'q. Motordan aybsiz vazirat qilaveramiz aka. Ikkinchi pakalini metan ustanovka qilingan aka. ABS albatta, konditsioneri. Porsche bu avtomashinamiz ham kraskalari qanday aka buni? Tomdan pasi asvijit bo'lgan. Tomdan pasi polni asvijit qilingan ushbu avtomashinamiz. Ustalik temir metan. Zapas baloni yaxshi holatda ekan. Kraskalar to'liq ma'lumotlarni berdik. Narxini hech bilmayman, arzonroq bo'lsa kerak endi. Asvijit qilingan. 6500 kami bor. 6.5 pasi deyaplashamiz, lekin xudo xolasa. Telefon qilib so'rab, bartillar bor. Variantga. Variant endi 5-10 kun, 1 oy bo'lsa, kelishini. Hali 5-6 oy, 4 oy imkoniyati yo'q. Uzoq imkoniyati yo'q ekan. Dokumentni generalni beramiz. Dokumentni. O'zlaringiz nomlaydi. Dokumentda muammosi bo'lmaydi. Ko'rasizlar, xudo xolasa, rangi oq, Lacetti avtomashinasi.
Az dostlar navbatdagi Nexus 3 ni ko'ramiz. 2018 yil aka, 44 ming deb yurganini 49 ming kilometr yurgan ekan, charm ho. Yumshoq balonlar qo'yilgan, salonlarini bir ko'rib o'tamiz. Ko'vrigi bor, chexol bor avtomashinada bar zavodchi o'ziniki, avto sistema zavod. Eng kerakli o'zgarishlar qilingan ekan ko'vrigi bilan. Chexol. Turinch pakerini italyanski injektor, metan qo'yilgan avtomashinaga. Traskasini oldida dishdagi oldi, kapotdami, qanotdami aka? Oldi kapotda. Kapotda traskasi bor, slitr o'ziniki. Italyanski metan qo'yilgan ekan, ABS bor albatta. Konditsionerlari bor, akkumulyator holati yaxshi. Slitrga o'tmagan aka traskasi. Slitrcha bor slitr. Slitrda ham bor. Bu trekchilik emas edi, qonchilik aka. Trekchilik. 90 tane temir metan qo'yilgan avtomashinaga balon kulishdan kelad, zapas qonunlari tushmagan. Bu o'zi ravon bo'lganmi aka? Zavodskoy. Zavodskoy Yevroga chiqqanidan. Narxi necha pul aka? 7700 kam. 7700 kam bu. 7 ning atrofida gaplashamizmi aka buni? 7 ning atrofida gaplashamizmi? Teparog'ida. Yarim pulini avto odamga nasiyaga beramiz. 5-4 ming bo'lsa ham 5-6 oyga ham kelishaveramiz. Parterga qana mashinaga kelishamiz? Farqi yo'q. Farqi yo'q, devo mashinasi bo'lsa kelishaveramiz. Dokument qana bo'ladi? Generalni bo'ladimi yoki aforumni bo'ladimi? Bo'ladi. Generalni ham bo'ladi. Oddiy ham bo'ladi, hammasi bo'ladi. Imkoniyati bor do'stlar. Ko'rasizlar, Nexus so'ragan do'stlarimiz, obunachilarimiz. Aziz do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz Nexus 2 bo'ladi. 2012-yil bu. 210 ming yurdi. 210 ming yurdi. Kapotdan boshlaversak ko'rsatishdi. Kapot ustida ozgina birikda tosh tekkan joyi bor ekan. Lyuks konditsioner mashina. Lyuks konditsioner Atlant akkumulyator 1.6 motor, 2 pakerini metan. Konditsionerlarni borligini aytdik. Metan zapravkasi oldiga qo'yilgan. Motor hadovoyi qanday ekan buni? Yog'rasi xoti yo'q. Hadovoyi? Hadovoyi ham zo'r. Hadovoyi ham zo'r, behijolat. Bu tirikchilik emas, dehqonchilik sizlarga. Dehqonchilik akam o'zimiz obunachilardan ekan sizlar. Salonimiz lyuks bo'ligi bor. Chexol, zavodskoy bar, audio sistema 2012'de. Adashmasam bunaqa sistema chiqmagan edi. Orqasini ochdik. Metan temir ham do'xolasak. Metani temirligini ko'ramiz. Yaxshi. Balon kulishdan kelatib bor. Orqalari butun. Hozir hozir kullagan ekan, kelasida S5 zapas baloni yaxshi holatda. Buni kraskalar qanday aka? Toza aka, oldida rektopkasi bor mana. Oldida kirillovda 3 dona. Ha, mana shu yerda rektopka va kraska tezib kelgan, sepilmagan. Sepilmagan. Narxi necha bu buni? 6000 deyapmiz. 6000 ozgina tikibasmi aka? O'tib beramiz. O'tib beramiz. O'zimiz obunachilardan ekan aka. Biz obunachimiz. 5.5 da atrofida gaplashamiz, pastadami aka? Sizcha teparoqda. Yarim pulni avto odamga. Barterga imkoniyati bor. Devo mashinalari ko'biz bo'lsa, bilan Lacetti'ga ustiga pul beraveramiz. Ustiga pul beriladi, kelishilgan holda. Dokumentda muammosi yo'q, generalni beramiz. Generalni beraman, otam nomida. Generalning imkoniyati bor. Bog'lanib ko'rasizlar, aziz do'stlar, xudo xolasa, o'zimiz obunachilardan yana aytib o'tamiz, xudo xolasa kelishtirib yo'li bilan qilib qo'yib berishadi. Aziz do'stlar, Sons Trambler plyuslari uchun mana 2009-yil ishlab chiqarilgan Sons Trambler motorda avtomashina 112 ming kilometr yurgan aka. 112 ming kilometr yurdi. Akkumulyator holati yaxshi. Gidrolikasi ham yo'q ekan aka buni. Salon ham prostoymi? Ha. Saloni ham prostoy ekan. Ikkinchi pakerini metan ustunovka qilib qo'yishdi, zapravkasini oldiga qo'yib. Texnik holatlari qanday aka motor hadovoylari? Yaxshi zo'r, ha? Qana holatda? Salonlarni bir ko'rsatib o'tsak, salonimiz prostoy, poligi bor, ko'vrigi bor, chexol zavodskoy o'ziniki. Audio sistema 2009-yilda chiqqan audio sistemasi. Fleshka avuksiz. Avuksi yo'q. Gaz temir. Ha? Gaz temir. Juda kichikroq bu. 80 tali qo'yilgan ekan. Tevasidan jicha joy qo'yganiga. Orqalari balon kulishdan ham kirat, zapas baloni ideal holatda. Aka, buni bunday qilib bermaymizmi? Ha? Qo'p bo'lar. Kraskalari qanday? Kapot uchida narikirlovda. Eshikda kirilovda, kapot uchida narikirlovda ham bor. Kapot uchida petno, usti bilan sepilib olinganmi? Petno. Petnosi bor.
Oldan udarı yok demek. Narxi nesi bil bunu aka? Narxi 5.5 kami bor. 5500 kami bor. Nesi bildi ko'rdi mashina aka? Jahl. Hali bu kim narxiga yo'q-a yopishib. 5 ta pastda gaplashib olamiz aka. 5 ta bu yerda gaplashamiz. Atrofda gaplashamiz. Yana pulni naqd odamga nasiyaga beramizmi? Barterga. Barter qilaman. Imkoniyati bor. Dokumentiga kelinadi beramiz. Ha, beramiz. İmkoniyatlari bor ekan aziz do'stlar, xudo xolasa bog'lanib ko'rasizlar, so'ngsiram bilyor muxlislar uchun albatta. Aziz do'stlar, Matizlarni oxirgilardan desak bo'ladi, 2017-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinamiz. Adashmasam Prostoy aka bu. Prostoy. Prostoy gidralkasi ham yo'q buni? Gidralkasi ham yo'q, Prostoy ekan. Ko'riga bor, salonda o'zgarishimiz. Qolgan joyi zavod holatda. Bosib o'tgan masofasi 117 000 km masofa bosib o'tgan. Avto sistema zavod. Oldini ochib beramiz. Gazlari bor ekan aka. Gazlari bor, metallari. Gazlari temirmi aka? Temir. Orqasini ochib berasiz aka. Orqasini ochish. Kalitda bo'ladi, Prostoylar aka, Atlant akkumulyator. Hop, ham yashil, yaxshi chiroyli holatda turibdi. Gidralkasi ham yo'q deb aytib o'tdik. Ikkinchi paketdagi metan ustanovka qilingan. Motor hadoylari qanday aka buni? Zo'r aka. Zo'r a? Bexijolat, aybi yo'q. Bu tirikchilikmi sizlarga aka? Tirikchilik akamiz 65 tali temir metan zapasga beramizmi yo bori shuni sotamizmi aka? Zapasga beramizmi yo shuni sotamizmi bori shuni demoq. Zapasga beramiz. Kelishsa beramiz. Kraskalari qanday aka? Kraskalar toza. Toza. Betno rixtovka chizilgan, qirilgan joylari ham yo'q aka. Balonlar yaxshi ekan. Xudo xolasa narxi nechta pul buni? Narxi 14800 deyapti. 14800 bo'lib aytyapsiz, kami bor. Narx ko'rdimi aka yo birinchi bozorimi? 4200 ga bermadik. 4.5 dan ozroq kam yo'q bo'lib yozib berganman-da aka. 4.5 ga beramiz aka. Yarimlarga beramiz. Yarim pulni naqd odamga nasiyaga bera olamiz. Kelishaveramiz. Barteriya qana mashina barter qilamiz. Davlas Nexia qiziq yo'q. Qiziq yo'q. Mashina bo'lsa, eski sovetskiy bo'lmasa bo'ldi. Sovetskiy mashina bo'lmasa bo'ldi. Ko'rasizlar aziz do'stlar, to'liq ma'lumotlarini berdim degan umiddaman. Hakamizni bilan savdolashib sotib olishlaringiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, navbatdagi Damas avtomashinamiz 2013-yilda ishlab chiqarilgani. Yurgani qancha edi aka? 293 000 km yurdi. 12 lik diskaga balon qo'yilgan, balonlar yaxshi holatda. Salonni ko'rsangiz, salonimiz ham shpiyasi zavod holatda. Polichuri chixoli bor. Barbo avtomashinada audio sistema Pioneer. Audio sistema qo'yilgan aka. Auksi bor 293 000 bosib o'tgan masofasi orqa salonlarni ko'rsatib o'tsak. Sintetik mato tortilgan svitingi ham bor ekan, mana ko'rishlar mumkin. Aha. Kinopga deyaradim svitingi. Ha, mana svitinglari ham yonayapti. Orqalari dermantin bilan o'ralgan, temir joylari zasita qilingan. Gazi bor ekan buni. Gazi 65 tali temir gazi bor. Orqalari ham pulni Polici hol ko'riklari bor avtomashinani. Pardalari ham bor o'rtada. O'rtani pardalari ham bormi uni? Qo'ymadik. Bunli pardalar bilan jihozlangan avtomashina. Yazini ko'rsatib o'tamiz. Bu kraskalari qanday aka? Kraskasi nariga eshikda. Nariga eshik. Nariga eshikda. Nari ro'parada, shopirda, xonada eshikda bor aka. Ha, mana mana shu yerda bor aka. Sepilgani ham yo'q buni. Yo'q, sepilmagan. Texnik holatlari-chi aka, motor hadoylari, muslari 60 dan keyin hozir ovozi bor. Bu tirikchilikmisizlar, dehqonchilikmi? Dehqonchilik o'zlar mingan mashinalar aka. Egalaridan aziz do'stlar, ko'rasizlar, xudo xolasa to'liq ma'lumotlarini berdik. Narxi nechta pul buni aka? 57 cha kami bor. 5700 dan kami bor. Mashina purush mahallada u bu kimdan qimadimi aka? Mashina purush motor o'lik holatiga aka bergan. Ha, ha. 47 berishdi. 4700 berishgan, undan keyin motor qilindi. Motor qildi. Motor chixol kiydirdik. Chixol kiyizib, chiroyli holatga olib kelindi. Hozir endi shu holatda narxi yaqinroq esa oson sotamiz aka. Bo'ladigan aytib yuboraylik, bo'lmasa buni 5.5 atrofida beramiz. Bizcha kami bor. Yarim pulni naqd odamga nasiyaga ham beramizmi aka buni? Oldi berdimiz bor, shuning uchun. Oldi berdi bor, pul zarligi uchun sotilyapti. Dokumentga generalni beraveramizmi? Generalni nomiga o'tkazib olasiz. O'tkazib olaversin, aformatni oldi sotsin. Shartnoma bilan sotilar ekan sizlar. Ko'rasizlar, xudo xolasa 2013-yil o'sha yil. Sal eskiroq. Damaslardan so'ragan obunachilarimiz uchun. Mana Damasni 19-yilligisini ham bir ko'ramiz. Yurgani qancha edi aka buni? 38 000 km yurdi. Gazlari bor demak. 38 km. Ha, 38 km. Unda gazi yo'q bular mashina. Gazi yo'q. Salon holati, zavod 19 salon holati ekan aka. O'zgarish qilinmagan. Shaharni boshlasin. Betno rixtovka chizilgan, qirilgan joylari ham yo'q, xudo xolasi.
Pülü ne bile ki bunu? 78 yapsın gelişim. Şu birem. İtiyen pasta geplesemiz mi atrafı da mı ki? Atrafı da. Yarın pülü nakta adam yine siye ki? Yok. Fakat nakta ki. Barter geçti. Yok. Barter geçti. Barter geçti. Dokümeti genelde birem zeki. Yok. Dokümeti ama olması yok. Görürsünüz dostlar, ihtiyarım etrafında 19 salon halette eminemen diyen dostlarımız için bemalol ol bağlanışları mümkün. Ve nöbette 2020 yıl böyle yaptı. Kalpeyleri bırakıyor mu şu? Sabot kalpeyi uzun kop değişken. Yürgen akana kaç ya bunu? 18 bin. 18 bin kilometre yürüdü. Gazları var ya ki? Var. Gazı var. Çoğru gibi var. Poli kalın gene ki. Çekol sabot. Abi sistemi zavet ki 18.948 km basıp ötken mesafesi salon haletlerini görüşümüz mümkün. Arkaya tanrı öfke takın ya. Sıralı kırı arkaları hem poligi bor. Dem kerat. Bor hafta masinede. Bunu sizin yan kırılayan cahaylar yok ayken daha halese. Tazı maşine. Ben ona başkası kop peşti. 13 diske ben onunla koyul yani ayken. Teknik haleti yaşı narha ne ispil ayken bunu? 8.100. 8100 kami bor. Bozor qancha qildi aka? 77 pulga tushdi. 7700 ga bermadingiz. Qo'shilsa ketadi aka. Yarim pulni naqd odamga narsaga beramizmi buni? Kelishaveramiz. Barterga. Dokumentga generalni beramiz. Dokument imkoniyati bor. Hamma imkoniyati bor ekan, sizlar xudo xolasa bitta mineralga shopir kerak. Yo'lanib savdolashib sotib olishlaring mumkin bo'ladi.